Tebrikleyimən. Topkan tütkənin gebareki birsin. Endi korkmasdan işləşeyim mümkün. Aytkallarım yadında mı? Hiç kaçan esinden çıkarma. Rar katta iş qilganda korkmaslik kerak. Xo'p mu? Xo'p, siz nima desiz shu. Barakalla, men senga ishonaman. Rahmat sizga, bu yaxshiligingizni unutmayman. Hali katta katta filmlar olasan. Rahmat. İşlaring zo'r bo'ladi. Ha. Menga ishon. Har doim seni qo'llab-quvvatlayman. Kechirasiz. Bir daqiqa. Men hozir kelaman. Sizlar bemalol o'tiringlar, xo'pmi? Men hozir boraveraman. Xayriyat kelyapti. Qani, yigitlar, olinglar-chi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bolam. Biz oning bilan. Meni hammani oldida sharmanda qilmoqchimisiz? Nega bunaqa kiyimda keldingiz? Nega uyalasan kiyimimizdan bolam? Oning bilan tuppa-tuzuk kiyinganmiz. Bugun tug'ilgan kuning, senga ha, aytgandek, nafaqa pulimga senga mana shu soatni sovg'iga oldim. Elbek, ushla bolam. Ke o'zim taqib qo'yaman. Bek, o'zim. Tinchlikmi? Assalomu alaykum. Hammasi joyida. Bor, o'tir. Xo'p. Oye. Nega unaqa deysan bolam? Oye, siz. Bolam, agar bizni kiygan kiyimimizdan o'rtoqlaring oldida uyalayotgan bo'lsang, mayli, biz oning bilan ketamiz. Mayli, bizdan xafa bo'lma. Yur onasi. Otangni bekorga xafa qilding. Oye. Ey farzand, o'yla mukammal, eskirmas bu hikmati azal. Do'stu yoring tanishdan oldin, ota-onang rozi qil avval. Otda yursang yo'ldan qoch dema. Ota-onam hali yosh dema. Duosin ol fursatni berma. Ota-onang rozi qil avval. Orzu havas boylik yo mansab bo'lgan kuning barini to'plab, oxiri sen ketarsan tashlab, qolasan-ku ulardan ajrab. Butun umr kaftingda asrab, ota-onang rozi qil avval. Oxir yig'lab qolmagin yana, pushaymonlar vayronasida, oqibatning ostonasida, ota-onang rozi qil avval. Sotqin do'stga qo'lingni berma, ayyor ko'zga dilingni berma, chaqirganda aslo kuttirma, ota-onang rozi qil avval. Ulg'aytirgan seni u bedor, goh quvonchda, gohida bemor, dunyoni qo'y bor yoniga, bor, ota-onang rozi qil avval. Ahad qayum nasihat so'zi, derlar dunyo besh kunlik o'zi, yig'lamasin ularning ko'zi, ota-onang rozi qil avval.
Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qali. Hammasi joydami? Qani olinglar. Ana bular kim? Ha, ular meni otam. Shunaqa degin. Ha. Ularni bu yoqqa taklif qilmadingmi? U yerda senga. Sendan kutmagandik og'ayni. Turlaring ketdik. Ey, keta qolaylik. Ey, qayoqqa? O'tirmaysanlarmi? Nega bunaqa kiyimda keldingiz? Nega uyalasan kiyimimizdan bolam? Onang bilan tuppa-tuzuk kiyinganmiz. Bugun tug'ilgan kuning senga. Assalomu alaykum. Iloh amin. O'tganlarin joyi jannatdan bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul huvallohu ahad. Allohu samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Iloh amin. Otajonimizning joylari jannatdan bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Amin. Amin. Sabr tilayman. Bandalik. Mayli. Hammasiga sen aytorsan. Aka, men gapir. Hammasiga sen aybdorsan. Aka, men sendaqa o'g'ilni bo'lganidan bo'lmagani ma'qul, tushundingmi? Bo'lmagani ma'qul. Aka, aka dema meni. Meni senday ukam yo'q. Yo'q bunaqa ukam. Men pushaymonman. Aka, pushaymonman deysanmi? Elbek. Odamlar keldi, keyin gaplashasizlar. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar. Kelinglar. Ilohi amin. O'tganlarni Xudo rahmat qilib joylarini jannatdan qilsin. Allohu akbar. Allohu akbar.
Assalomu alaykum. Oyjon, 3 kundan beri tuz totganingiz yo'q. Ovqatlanib oling. Sizga ovqat olib keldim. Bir marta yuzimga qarang. Mana ovqatlanib oling. Mayli yuzimga qaramasiz ham. Ey! Tinch qo'y onamni. Nima ishing bor onamda? Tur ket. Bolar ishi bo'ldi. Qiladigan ishni qilib qo'yding. Nima qilasan onamni? Bor ket. Onamni yonida umuman o'ralashma. Unday demang aka. Nima dey? A? Otasini tanolmaydigan mashhur aktyor Elbek Hakimov sen emasmisan mabodo? A? Nima istaysan bizdan? A? Otasini kiyimidan orlangan aktyor senmisan? Yo onamni ham kiyimlari yoqmayaptimi senga? A? Almashtirsinlarmi? Ro'mollarini boshqacha o'rasinlarmi? Nima yoqmayapti? Aka, ket. Ket o'tirma onamning yonida. Aka, otamni kamsitding, ha? Kiyimlarini gapirding. Elbek Hakimov bo'lsang o'zingga. Ket, asabimga o'ynama, ket. Kechiring, oyi. Qizishib ketdim. Ovqatdan yeng, oyijon. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz, oyijon. Hech nima yegim kelmayapti, bolam. Iltimos. Meni xoli qoldiringlar. Xo'p. Biror nima kerak bo'lsa aytarsiz, oyi. Nima yashayapsan? Tezroq bo'l. Men ham yashayman. Sen nima yasashni bilasan? Men robot yasashni bilaman. Aka, men ham sizlar bilan birga o'ynay. Yo'q, biz sen bilan o'ynamaymiz. Nimaga o'ynamaysizlar? Chunki seni dadang bobomni xafa qilgan. Shunga o'lib qoldilar. Nega bunaqa kiyimda keldingiz? Bolam, agar bizni kiygan kiyimimizdan o'rtoqlaring oldida uyalayotgan bo'lsang, mayli, biz onang bilan ketamiz. Mayli, bizdan xafa bo'lma. Yaxshi, tushunarli. Aha. Xo'p, xo'p, qo'ng'iroq qilaman. Elbek, yaxshimisan? Elbek? Yaxshimisan?
Uzr hayolga berilib. Tuzingmisan? Ancha o'zingga kelib qoldingmi? Yaxshi. Bo'ladi. Bilasan, o'rto. Men bunaqa bo'lishini kutmadim. Elbek. Hammamiz ham xom sutemgan bandalarimiz. Hammamiz ham adashamiz, xato qilamiz. Hech kim hech qaysi xatoni ataylab qilmaydi. Buni endi musibat darajasiga olib chiqish kerak emas-da. O'rta. Hayolimda yaqinlarim butun umr kechira olmaydigandek tuyuladi. Noto'g'ri o'ylayapsan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Vaqt kerak. Ularga ozgina imkon bergin. O'sha kuni ko'rdim. Ravshan akaning ahvolini. Seni hatto eshitishni ham xohlamayapti. Lekin sen og'irroq bo'l. Ozgina kut. Biroz vaqt o'tkazib yana gaplashib ko'rasan. Kerak bo'lsa men ham gaplashib ko'raman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ey qozim, sen aralashma. O'zim hal qilishga harakat qilaman. Mayli. Tura qol o'rningdan. Tadbirimiz bor, borib kelishimiz kerak. Qozim, o'zing borib kelur. Senchi? Bilasan-u, muxlislar kayfiyatsiz sahnaga chiqsang, o'zidan ketib qopti. Bu ham kibrga berilib ketibdi deb orqadan gap so'zlab bo'lib ketadi. Shuning uchun bunaqa kayfiyatda ko'rinmay. Sen o'zing borib boshqa aktyorlar bilan yaxshi o'tkazib kel. Sal chalg'isanmi degandim-da. Nima o'zgardi bunaqa o'tirish bilan? Endi o'zim xohlab bunaqa yurganim yo'q-da. Ko'zim. Tushunaman. Keyin qahramon aka bilan ham gaplash. Yangi boshlanayotgan kinoda men o'ynamasam ham mayli. Bu nima degani? Unaqa deyma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Balki. Mayli. Fikring o'zgarib qolsa, qo'ng'iroq qilarsan. Mayli, yaxshi borib kel. O'zingni ehtiyot qil. Men shu yerda bo'lib turaman. Ota. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Singlim kutib qolmadingizmi? Yo'q, men ham hozirgina keldim. Ha, barakalla, qani o'tiringchi. Xo'sh, xizmat singlim. Men Elbek Hakimovning hayotlarini ssenariy qilib yozmoqchiman. Va ularni bu yutuqqa qanday erishganlari, ya'ni mashhur aktyor bo'lishlarigacha boshdan o'tkazgan qiyinchiliklarini yoritmoqchiman. Men yozgan ssenariy bo'yicha ishlangan filmlarni ko'rib, yoshlar o'rniga olsin deyman. Agar iloji bo'lsa, Elbek Hakimov bilan uchrashtirsangiz. Hozir Elbek o'zida emas. Yaqindagina otasidan ajraldi. Uzr. Joylari jannatda bo'lsin. Shunga menimcha hozir siz bilan uchrasha olmasa kerak. Bo'lmasam, yana bir xabar olarman. Agar imkoni bo'lsa, ular bilan suhbatlashib olardim. Yaxshi. Unda tez kunda xabarlashamiz. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Kelin. O'zingizdan qolar gap yo'q. Ukamni qiyan ishi juda og'ir. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Men ham. Kenayingiz ham. Singlingiz ham sizni yaxshi ko'ramiz, lekin ilojimiz yo'q. Birga yashasak. Elbekni ko'rganda asabiylashyapmiz. Şey
Uni otamga qilgan ishi odamning ishi emas. Zardam qaynab ketyapti. Ko'nglingizga olmang. Og'ir botmasin. Boshqa ilojimiz yo'q. Onam uni hech qachon kechirmaydilar. Otamga qilgan ishi uchun men ham uni kechira olmayman. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Munisa? Nima gapga ne? Sen gapir. Elbek, o'tirib oling. Yo'q, gapiraveringlar. Nima gap? Xullas. Biz hammamiz maslahatlashib bo'lak yashashni ma'qul deb topdik. To'g'ri. Tartib bo'yicha katta farzandi uydan chiqib ketib, kichik uyda qolish kerak. Lekin oyimiz siz bilan yashashni istamayaptilar. Shunga oilangiz, farzandlaringiz, ayolingiz olib chiqib keting. Aka? Xullas, gapni qisqa qilib aytadigan bo'lsak, biz siz bilan yashashni istamaymiz. Biz shu qarorga keldik. Aka, men tushunmadim. Qachondan ayolingiz? Nima demoqchisan? Nimaga kendi ham gapiryaptilar demoqchimisan? Men ruxsat berdim. Chunki men gapirib charchadim. Chiqib ket uydan. Yo sen chiqib ket, yo men chiqib ketaman. Yo onamni ham o'ldirmoqchimisan? Aka. Nima aka? Bo'lmasa biz chiqib ketaylik. Munisa, narsalarni yig'ishtir. Bo'la qolinglar. Biz chiqib keta olaylik bo'lmasam. Aka, men o'zim chiqib ketaman. Nima? O'zingizni bosing. Men chiqib ketaman. Shuni o'zimga aytsangiz ham bo'lardi. O'zimiz chiqib ketamiz. Shirin. Yig'ishtir narsalarni. Chiqib ketsang, chiqib ket. Tushundingmi? Chiqib ket. Oyim bilan gaplashib olishim kerak. Gaplashmaysan oyim bilan. Ket bu yerdan, dedim. Ahmoq. Bor. Bor singlim. Sen ham ularga qarashib bor. Narsalarini yig'ishtirsin. Xo'p. Tur sen ham. Dadasi. Balki o'ylab ko'rarsiz. Aytilgan so'z otilgan o'q. Hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi. Ko'rishishni ham xohlamayman. Bor. Kelinga sen ham qarash bor. Xo'p. Xudo. Qani kiringlar aka. Rahmat kattakon. Bu bir tanishimning uyi. Bo'sh turibdi. Bemalol kirib joylashinglar mumkin. Bu yoqda oshxona kenaya. Kirib joylashinglar. Rahmat. Aka, sumkangizni bering. Men joylashtiraman. Qani yuring. Farruh, Zilola. Labay oyijon. Chop. Labay oyijon. Mana shu yostiqlarni xonaga olib kirib qo'yinglar, kuchim qolmadi. Usha. Ma. Oyijon, Labbi. Endi akbarallar biz bilan birga yashamaydimi? Yo'q. Voy, endi biz kim bilan o'ynaymiz? Nima o'ynashga odam quruq qoptimi? Ana o'king bor. Mahallada shuncha o'rtoqlaring bor. Nimaga atilib hadeb bitta gapni qaytaraverasizlar? Amakimni, akbarallarni sog'indikda.
Çap. Aka, siz ijod qilishingizni, aktyor bo'lishingizni dadangiz juda ham xohlagandilar. Siz ijod qilishdan to'xtamasligingiz kerak. Lekin bilasanmi? Otam xuddi mendan norozi bo'lib ketganga o'xshaydilar. Har kuni o'ylanaman, qiynalaman. Syomkada İşte uyda ko'zim oldan ketmaydilar. Bu juda ham qiyin. Men buni o'ylashga ham qiynalaman. Tushunaman aka. Meni ham dadam vafot etganlar. Og'irroq bo'lishingiz kerak aka. Biz siz bilan birgamiz har doim. Rahmat. Rahmat, rahmat. Hammasi uchun. O'zi nima gap? Yaxshi. Ijodlar ketyaptimi? Yaxshi, rahmat, ketyapti. Unda yaxshi. Ha, albatta. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Albatta, yaxshi bo'ladi.
Elbek, menimcha 45-chi epizodni oldinroq qo'yishimiz kerak. Qaragin, orasi yaqin chunki. Xo'p. Tushunarli. Bo'lmasa ertagalikka yozib qo'y. Xo'p, buni ertagiga yozamiz bo'lmasa. Yaxshi. Hormaylar, hormaylar. Ya assalomu alaykum. Yaxshi kelibsiz. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Ha, ishlar bilan charchamayapsizlarmi? Ha, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Zo'r, Xudoga shukr. Xullas, Elbek. Bir ssenarist qiz. Sen haqingda ssenariy yozmoqchi ekan. O? Zo'r. Men haqimda? Ha? Ha, sen haqingda. U qiz seni kiraverishda kutib turibdi. Ayo'g'i, hozir ozgina bandroq edim. Nega unaqa deysan? Sen xabarlashib, gaplashib ko'r. Mana bu ishlarimiz qolib ketmasin deyman-da. Biz ishlab turamiz, bor. Boraqo. Mayli, sizlar ertangining reja qilib turinglar, men hozir kelaman. Qahramon aka, men haqimda qachon kino olamiz? Qachon Elbekka o'xshab harakat qilsang, olamiz seni haqingda film. Ha, demak hali bera olmas ekanmiz. Olamiz, olamiz. Qani, ko'rsatchi nima bo'ldi bu? Hammasi joyidami? Rejalarda. Hammasi to'g'rimi axir? Aktyorlarni gaplashdik. Keling. Assalomu alaykum. Men ismim Dilafruz. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Elbek aka, men siz haqingizda ssenariy yozmoqchi edim. Ya'ni, sizni shu darajaga mashhurlikka sababchi bo'lgan otangiz haqida ham yozmoqchi edim. Singlim, men hech qanaqa shaxsiy hayotim haqida film olinishini ham, ssenariy yozilishini ham istamayman. Nega? Chunki bu unchalik qiziq bo'ladi deb o'ylamayman. Mayli, gaplashamiz, xayr. Axir inam, har gal ertak boshlashlardan oldin bir nafasgina ko'zlarini yumgan kuyi jim bo'lib qolardilar. Bu gal ham shunday bo'ldi. Chunki eslab olishlari kerak ekanda, qadim-qadim zamonda bir chol bilan kampir yashagan ekan. Bir kuni chol daladan tarvuz urug'ini ko'tarib kepti. Kampirga ko'rsatib, bu urug'ni... Assalomu alaykum. Voy amakim keldilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga nimalar olib keldingiz? Orqaga qaytlaring. Tez xonalarga kiringlar. Tez. Kechirasiz oyijon. Munisa choyga qaring. Oyijon yaxshi o'tiribsizmi? Oyijon. Iltimos, meni kechiring. Meni ko'zlarim ko'r ekan. Iltimos, oyijon. Bir marta yuzimga qarang, oyijon, qiynalib ketdim. Mayli, uring, so'king. Lekin meni haydamang. Iltimos. Ket, bolam. Alo. Boraman dedim ki senga. Yo yo, ertaga boraman. Hop hop. Sen nima qilyapsan bu yerda? A? Elbek. Aytdim ki senga onamni tinch qo'y deb. Yaxshilikcha bu yerdan ket. Aka. Bo'ldi-da endi. Aka demagin deganman senga. Oyijon, bir nima desangizchi? Nima deyla oyim senga, a? Oyim ne ham, o'zingni ham, bizni ham qiynayapsan. To'xta. Ana narsalaringni ham olib ket. Aka, yordam bersangiz-chi? Senga yordam berib charchadim. Sen yordamni tushunmaysan. Olib ket narsalaringni. Buni men sizga olib kelganim yo'q. Oyimga olib keldim, jiyanlarimga olib kelganman. Yaxshi. Bo'pti, oyimdan so'raguncha kerakmikin olib kelgan narsalaring? Olib ket dedim senga. Aka, yordam bersangiz-chi ozgina. Senga yordam berib bo'ldik.
Sen yordam berishga arzimaysan, tushundingmi? Ol narsalaringni ket. Bo'lmasa orqangdan ko'chaga olib chiqib otvoraman. Oyjon, bir nima deng? Kechiring oya. Sizni ham qiynab qo'ydik. Hamma narsa tayyormi? Tayyor. Tayyor hamma narsa. Bugun ulgurishimiz kerak. Ha, bugun suratga olishni tugatishimiz kerak. Aka, ko'rinishingiz yaxshi emas. O'zim ham bilyapman. Dam olishingiz kerak. Rostdan ham charchoqda rol o'ynab yuribman. Mana shu syomkalarni tugatib olaylik, keyin dam olaman. Ertaga chiqadigan kadrlaringiz o'zingizga yoqmaydi, aka. Hozir mana shu syomkani bo'lib olaylik. Davolanishim kerak yaxshilab. Ko'ryapsan-ku, to'xtatib qo'ya olmayman-ku. Oxirgacha yaxshilab o'ynab berishim kerak, tushunyapsanmi? Tushunyapman. Xo'p, aka, mana biz bormiz-ku, nega shunaqa qilasiz? Bo'ldi, jahlimni chiqarmagin. Xo'p, qachon? Qachon dam olasiz? Bo'shasam dam olaman deyapman-ku, nega tushunmaysan gapimni? Eshitmayapsiz-ku bizni, aka. Ya qachondan sen menga aql o'rgatadigan bo'lding? Bor ishingni qilgin. Xo'p, aka. Xo'p, kerak bo'lsam chaqirarsiz. Xo'p. Tushunarli. Kamera simlariga qarab qo'ylaring, chiroyli ham yonib tursin. Elbiy haqida ssenariy yozmoqchi bo'lgan qizsiz, to'g'rimi? Ha, lekin ular men bilan gaplashishni xohlamayaptilar. Bilasizmi? Hozir u biroz tushkun kayfiyatda. Ko'ngliga hech narsa sig'mayapti. Hozircha siz bilan gaplashmasa kerak. Nega? Otasidan ayrilgandan keyin ko'p gapirmaydigan, odamov bo'lib qolgan. Ha, balki siz menga biror ma'lumot aytarsiz. Ya'ni, qanaqa ma'lumot? Ularni boshdan o'tgan voqealarni, kechinmalarni yozmoqchi edim. Bilasizmi? Baribir uni o'zi bilan maslahatlashganingiz ma'qul deb o'ylayman. To'g'ri, hozircha iloji yo'q. Yana bir urinib ko'rarman balki. Men o'zi bilan gaplashib ko'raman. Agar ko'ndira olsak, uchrashib bu haqida bilib olarsiz batafsil. Mayli, rahmat sizga. Arzimaydi. Lekin va'da bera olmayman. Yaxshi keldingmi? Ha, yaxshi, rahmat. Uydagilar hammasi yaxshimi? Yaxshi. Ke o'tir. O'zingiz yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Qalaysan o'zing? Yaxshi. Oxirgi paytlarda oyimlarning mazalari bo'lmayapti. Borib ko'rsangiz bo'lardi. Ko'rding-ku. Necha marta borib gaplashishga harakat qildim. Hatto salom bersam hali yamamadilar. Nahotki shunchalar dillarini og'ritgan bo'lsam deb o'ylab qoldim. Akamki umuman gaplashishni xohlamaydilar. Ikkita oyog'ini bitta etiketga tiqib olganlar. Oyimlarga nima bo'ldi? Qon bosimlari ko'tarilyapti. Ovqat ham yeyotganlari yo'q. Sizsiz rosa qiynalib ketdim. Agar xohlasangiz, men o'zim akam bilan gaplashaman. Yo'q. Sen hali yoshsan. Kattalarni ishga aralashma. Senga ham nimadir deb dilingni og'ritib qo'yadi-da, keyin xafa bo'lib yurasan. Kechira olmay. Undan ko'ra hozir sen boraver. Meni oldimga kelganingni aytmagin. Ertaga o'zim borib, oyim bilan yaxshilab gaplashib ko'raman. Ehtiyot qilinglar oyim. Xo'p. Yaxshilab qaragin, xo'p. Bo'pti, sen ketaver. Bo'pti, aka. Bo'lmasa men ketdim. Bo'pti, ehtiyot bo'l. Oyimga yaxshilab qaragin, xo'p. Xo'p. Ah.
Ha kızım. Assalomu alaykum. Va alaykum. Bir insonni omonatini olib keluvdim de shunga. Soatlarini. Xo'sh. Ko'rmadingizmi? Nimani? Soatni. Dadajon. Ho qizim. Birovni omonatini olib keluvdim-da. Agar olgan bo'lsangiz, qaytarib bering. Uni egasiga olib borishim kerak. Nima? Mendan gumon qilyapsanmi, qizim? O'zingni otangdan gumon qilyapsanmi? Meni tushuning. Olgan bo'lsangiz, qaytarib bering. Birovni omonati u. Qizim. Men birovni haqqiga tekkan odam emasman. Birovni haqqiga tekkan odam emasman. Nima deganing bu? O'zingni qizing o'zingni o'g'riga chiqarsa. Sizdan gumonsirashim gunoh. Lekin nima qilay birovnikida? Seningcha buyumingni olib sotib ichib yubordim. Do'stlarim bilan, a? Bilib qo'y. Hozir choyxonadan kelishim. Armiyada xizmat qilgan o'rtoqlarim mehmon qildi meni. Uydagi narsani olib sotib ichadi deb o'yladingmi? O'zi bitta sen qolgan eding yuragimda. Sizni ichdi deb ayblamayapman. Oldin uni qilmasdingiz-ku. Qiynalib ketdim men ham. Onam o'lgandan keyin nega unaqa bo'lib qoldingiz? Axir menga ham oson emas-ku. Bitta o'zim nima qilay? Unaqa dema qizim. Yig'lamay gapir. Yig'lamay gapir. Tegmaganman. Birovni narsasiga tegmaganman. Sizni oldingiz deganim yo'q. Birovni narsasiz-ku. Xudo. Balki etbeti qoldirgandirsan qizim. Aniq olib kelganim esimda. Men ham charchab ketdim. Bunaqa hayotdan charchab ketdim. Hech qaysi qarindosh urug'imiz darvozadan kirmaydi. Hech kim kirmaydi. Hamma yuz o'girgan bizdan. Shundan xabaringiz bormi? Kirmasin. Kirmasin. Unaqa demang. Kelmasa kelmasin. Tushundingmi? Moli dunyoying bo'lsa, hammasi yoningda. Hech narsang yo'q edi. O'zingni ham qizingga kerak emas ekansan. Qo'ya qizim. Kozim. Labi qahramon aka. Ertangi syomkamiz qayerda bo'ladi? Ikkita betga borib keldim. Faqat bittasini ko'rishga ulgurmadim. Ertalab birinchi, ikkinchi epizodlarni olgunimizcha yana bog'lanaman. Tushunarli. Tayyor bo'lib qoladi. Yaxshi. Qahramon aka. Ha. Menimcha Elbek bilan o'zingiz bir gaplashib qo'ymasangiz bo'lmaydi shekilli. Bilmadim. Avval kelbay emasda. Oxirgi paytda ahvollari yaxshi emas. Otalarining vafotidan so'ng shunaqa bo'lib qolgan. Biz ko'p gapirdik, lekin quloq solmayapti. O'z bilganidan qolmayapti. O'sha tushkun Elbek. Menimcha ijodkorga bunchalik odam o'g'liga yarashmasa kerak. Yo'q, albatta. Har holda siz ko'pni ko'rgansiz. Biror katta odam gapirishi kerak deb o'yladim, qahramon aka. Bo'ldi, kesinchi gaplashib ko'raman. Yaxshi bo'lardi. Yaxshi. Kelbek. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi, ke o'tir. Yaxshimisiz aka. Elbek. Qachongacha shu ahvolda yurasan? Ssenarist qizga ham yo'q debsan. Bu nima qilganing? Nima deyman unga axir? Ota meni xatoyim tufayli o'tib ketgan deymanmi? Shaxsan menga
Hech qanaqa unaqa shaxsiy hayotim bilan bog'liq kino kerak emas. Umuman men hozir eshitishni ham gapirishni ham xohlamayman. Men hayotimdagi eng qimmatli insonlarimdan ayrildim. Qahramonga iltimos. Menga biroz vaqt bering. Men o'zimga kela olmasam bo'lmaydi. Elbek, bundan senga nima foyda? Axir o'zingni qo'lga olsang-chi. Erkak kishisan. To'g'ri. Onang bilan munosabatingni yaxshilashing kerak. Qahramon aka to'g'ri aytibdilar. Oilangni tiklashing kerak. Menga qara. Hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat bunga o'zing ham ishonishing kerak. Senga gapirgandan befoyda. Ertaga syomkang. Esingdan chiqmasin. Sen keling. Men bilan yurish bor. Elbek. Qahramonga to'g'ri gapiryaptilar. Men senga necha gapirdim? Biror marta quloq soldingmi? Qanaqa ahvolga tushib qolganingni bilasanmi? Oxirgi paytlar oynaga qaradingmi? Oldingi Elbekdan asaram yo'q. Nega unaqa? Qachongacha shunaqa yana? Nega jimsan? Ko'zim. Nima? Men hamma tomonlama qiynalyapman. Bilaman. Oson emas, lekin senga dalda kerak. Qahramonga shuning uchun gapirdilar. O'zgarishing kerak. Xo'p aytyapsan, otamdan ayrildim. Oyim bilan aloqa uzildi. Xo'p, akang bilan aloqa uzildi. Atrofingda hech kim qolmadi. Bu ketishda muxlislaringni ham yo'qotasan. Bilmaysan-da. Muxlislar bevafo bo'lishadi. Ekrandan tushing bilan boshqasiga muxlislik qilishadi, qo'yishadi. Sen kerak emassan ularga. Kerakmi senga shu? İşlashing kerak. Mehnat qilishing kerak. Oyoqqa turishing kerak, Elbek. Erkak yiqildi degani o'sha yerda qoldi degani emas. Oyoqqa turish odamni o'zini qo'lida. Akang bilan yarash. Bu yaxshilik olib kelmaydi. O'zlari meni ko'rishni xohlamayaptilar. Ilojini top. Oyjon, bugun kun bo'yi majlisda bo'lib, sizdan xabar ola olmadim. Uyga ham kela olmadim. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Kelinim meni hech ham zeriktirmaydi. Boringizga shukr. Oyjon, dadajon, qaranglar, amakim yana kinoga chiqdilar. O'zimga o'xshagan barcha insonlarga mana shuni tilayman. Pult qani? Shu hamma. Voy, ne o'chirdingiz? Nega o'chirib qo'ydingiz? Zilol, ertaga men sinfdoshlarimni hammasiga maqtanaman. Amakim yana televizorga chiqdilar deb. Bolalar, darslaringizni qilinglar. Ertaga maktabga borishingiz kerak, bolalar. Ha, bora qolinglar. Abdurahmon. Ha. Ertaga 3-4 epizodni olishimiz kerak. Xo'p. Sen borib maktabni gaplashasan. Men shifoxonani gaplashaman. Ha, men ertaroq borib maktabni gaplashib, javobini aytaman. Xo'p, yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. Yaxshimisiz? Bir kichkin iltimos bilan kelgandik. Xush kelibsizlar.
o'g'ilchani sizga shogirdlikka olib kelgandim. Sizni muxlisingiz. Men sizni ijodingizga juda ham qiziqaman. Men sizni ashaddiy muxlisizman. Rahmat. Qolaversa, bizni oila ham ijodingizga ashaddiy muxlis. Xudo xohlasa, sizga o'xshagan katta aktyor bo'lmoqchiman. Tarbiyali, madaniyatli, istidodli aktyorsiz. Bu dunyoga kelishingizga sababchi bo'lgan otangizga ming rahmat. Rahmat aka, xush kelibsizlar. Endi bizda yoshlar bilan kichkina studiyamiz bor. 3-4 hafta sinov muddati bo'ladi. Agar shu sinov muddatidan o'tsa, albatta biz kinolarimizda ukamiz olib chiqamiz. Tushunarli. Qani yigitlar, studiyani ukamizga ko'rsatinglar, marhamat. Keling aka. Qani yuring chuka. Bemalol. Keling, o'tiring. Elbek, choydan iching. Hozir hech kim yo'q. Oxirgi paytlarda tuzuqroq ovqat ham yemayapsiz. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz-ku. Ishtaham yo'q. Dadasi, haligi Yana nima? Ertaga singlis Munisaxona tug'ilgan kunlari. Tabriklagani boramizmi? Yo'q. Bormaymiz. Xohlasang o'zing borib kel. Yaxshi. Birovni omonatini topdim. Qanday yaxshi birovni omonatini topib oldim. Egalariga qaytarib beraman. Xudoga shukr. Qanaqa yuk turganda. Malika, bilasanmi? Men haqiqatan ham seni sevaman. Lekin bilasan-ku, ota-ona rozi, Xudo rozi deyishadi. Shuning uchun avval ularni oldin o'tishim kerak. Agar ular rozi bo'lishmasa, sen mendan xafa bo'lmaysanmi? Yo'q, Sabr aka. Ota-onasini hurmat qilgan odamdan qanday qilib xafa bo'lish mumkin? Stop! Yaxshi, olindi. Xormerbek, charchamadingmi? Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshimisan? Ha, rahmat, chidasa bo'ladi. Supu bereyim mi kesem? Yok yok, rahmat. Uzun kalay. Yaxşı. Yani ikinci epizodumuz var. Yaxşı. İkincisi, maslahatlı gen epizodumuz eken. Keçe. Kozum. Oku genimiz. Yaxşı, men şundum. Sizler surat kaptırıylar, men şundan bir joyga o'tib kelaman. Siyoga ket yapdı, hayır ket esen. Yok, doğru. Men uzun sahnam kegünce yetib kelaman. Sizler unga kaptırıylar, hop. Restorga tushuntirib qo'y iltimas. Tanaqa. Yordam qilasan-ku. Yaxşı bo'ladi. Sen borsan yaxşı bo'ladi. Oybek, menga qara.
ammam keldilar. Voy, muncha chiroyli gullar. Voy, muncha chiroyli kim berdi? Yuringlar, ichkarida gaplashamiz. Ketdik. Ha, yaxshi. Nechta epizod qoldi? Bugun olinadigan. Hali beri tugamas ekan. 4 ta epizodimiz qoldi. Jahongir, mana shu joyni kesib tashlash kerak. O'rni almashib qoldi. Ha, doğru, doğru. Mana buni nima qilamiz? Ha. Ko'r. Mana bu yerni olganimizdan so'ng hammasini birlashtiramiz. Xo'p, maylimi? Xo'p. Bo'pti, shunday qilamiz. Hozir. Xo'p. Elbek chaqirdingmi? Ha, chaqirdim, chaqirdim. Kelyaptimi? Kelyapti, kelyapti. Qayerda qoldi bu bola? Bormisan? Yaxshimisan? Yomonman. Bilasanmi, qancha qolib ketding? Yana seni tarafingni olib, men baloga qoldim. Tushuntiraman o'zim, o'rtoq. Hammasi yaxshi. Nima uchun xursansan? Keyin aytaman. Syomkani tugatib olaylik. Siqilavermagin endi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hammasi yaxshi. Xo'p, mana keldilar. Mana endi boshlaymiz. Xo'p. Sen aytgan epizodni olamiz. O'shani keyin Nargisi bor. O'zining epizoding. Mana birinchi mening so'zlarim esimda. Aha. Nechta epizod bo'lsa ham bugun olamiz. Ha. Quyosh qayerdan chiqdi? Keyin aytaman. O'zing men bo'lmasam, mana bulardan boshlayman. Qani? Xo'pmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, keling. Men Elbek Hakimovni oilalardan intervyu olmoqchi edim. Kimmi? Elbek Hakimovni. Oyjon hozir uyda yo'q edilar. Kimlari bor? Akalari bor. Akalari bilan gaplashsam bo'ladimi? Mayli, kiring, marhamat. Keling. Keling, Sina. Nimani bilmoqchi edingiz? Men ssenaristman. Elbek Hakimov haqida film yozishni niyat qilgan edim. Lekin ular men bilan gaplashishni xohlamayaptilar. Balkim siz menga yordam berarsiz. Nima yordam bera olaman sizga? Ularni bolaliklari haqida, qiziqishlari, san'atga qadam qo'yganlari haqida aytib bersangiz. Bilasizmi, men Elbekning kinoyisi bo'laman. Bu xonadonga kelin bo'lib tushganimga 10 yildan oshdi. Rostini aytsam, Elbek haqida gapirgim yo'q. Akalari uyda degandingiz. Ular gapirib bera olmaydilarmi? Nima desam ekan? Hozir Elbek haqida akasi umuman gapirishni istamaydi. Uzr. Bu o'zimizning oilaviy muammolarimiz. Unda ular haqida siz aytib bera qoling. Nima desam bo'ladi? Elbek judayam yaxshi bola. Yaxshi aktyor. Umuman san'atga bo'lgan qiziqishi balki oiladan ko'ra san'atni ustun qo'yadigan inson desam bo'ladimi? Bilmadim to'g'risi. Yaxshi rollar o'ynayapti, ketma-ket premyeralar qilyapti. Mana yaqinda ham bitta premyerasi bo'ladi. Menga qarang, singlim. Yaxshisi tinchgina Elbekni o'zini topib o'zidan bu ma'lumotlarni ola qoling. Rostini aytsam, hozir asablarimiz joyida emas. Elbek haqida bu xonadonda hech kim gapirishni xohlamaydi. Uzr so'rayman. Xo'p, to'g'ri tushunarsiz faqat. Mayli, boshqa safar kelarman. Xo'p, xo'p. Xo'sh. Hamma aktyorlar tayyormi? Ha, tayyor. Ertaga soat 9 ga hech kim kech qolmasin. Xo'p, xo'p. Hammaga qo'ng'iroq qilib chiqing. Ha, xo'p. Bo'pti, men shu yerda. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yana keldingizmi? Men sizga axir tushuntirgandim-ku. Siz avval meni bir marta eshiting. Xo'p, eshitaman. O'tiring. Men shunday film yozmoqchimanki. Xo'sh. Bu filmdan hamma ibrat olsin. Otangizning halol mehnatlari evaziga sizni halol kasb egasi bo'lib, xalqning hurmatiga sazovor bo'lganingizni yozmoqchiman.
Sizga yana bir bor o'ylab ko'rishni taklif qilaman. Hozir, hozir. Bilasiz u. Hozir. Alo. Alo, bolam. Salomat bo'lsin. Uzur seni ishdan qoldirayotgan bo'lsam. Bir ikkita dori kerak edi. Qaydib qo'ng'iroq qilavermang. Vaqtim yo'q hozir. Meni bu yerdan olib ketasanmi, bolam? Qayerdan olib ketaman? Umuman vaqtim yo'q. Bo'ldi, o'zim qilib yuboraman. Alo. Mayli, uzr bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu Elbek Hakimov uylarimi? Yo'q, bu Elbek Hakimov uyi emas, adashdingiz. Men hamshira bo'lib ishlayman. Otalarining soatlari ishxonamizda qolib ketgan ekan. O'shani topshirgani kelgandim egasiga. Bemor Yusupov, analiz javoblaringiz chiqdi. Davolanishingiz kerak. Hozir mazangiz yaxshimi? Yaxshiman. Vaqtida davolaning. Ha. Davolaning. Hamshira. Xo'sh. Bularga batafsil tushuntirib bering. Dorilarni yuring. Yura qoling. Yuring, soatni egasiga topshirasiz. Xo'sh, yigitlar. Ishlarni chala qilmanglar, xo'p? Xo'p. 2 kundan keyin otajonning syomkasi. Men ham rol o'ynayman. Ham sizlarga qarashim kerak. Shuning uchun men qiynalib qolmang. Kechagiga o'xshagan bo'lmasan, xo'pmi? Ertaga gaplashamiz. Prodyuser bilan gaplashib ko'raman, xo'pmi? Iltimos. Ishlaringa qaranglar. Bo'pti, gaplashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Elbek xormi, yaxshimisan? Hammaga salom. Assalomu alaykum. Charchayapsizlarmi? Va alaykum assalom. Yaxshi kelyapsan. Uzoqmisan? Rahmat, men yaxshi, o'zing qalaysan? Rahmat, Xudoga shukr. Bormisan? Telefoning o'chiq. Ozgina kayfiyatim yo'q edi, shunga o'chirib qo'ygandim. Kasumer menga qo'ng'iroq qilib yotibdi. Nimaga telefonni ko'tarmayapti? Nimaga telefoni o'chiq deb. Endi seni kayfiyating yo'qligi ishga ta'sir qilish kerak emas-ku? Ertangindan yangi film syomkasi boshlanishi kerak. Kostyumlarni kelishib olishinglar kerak ekan. Javob bermabsan. Ssenariy bilan tanishib chiqdingmi? Tanishib chiqdim, lekin hali ishlamadim oxirigacha. Ishlash kerak.
Çünkü qiyin epizodlar bor. Psixologik o'ynalish kerak bo'lgan epizodlar bor. Endi o'zing yonimda turasan-da? Albatta, qiyin epizodlarimiz bor ekan. Bir ko'rib olsak bo'lardi. Tayyorlab hammasini yur ko'rib olamiz. 13-chi epizodda. Siz charchamadingizmi? Yo'q, rahmat. So'zlaringizni yodladingizmi? Yo'q, yodlay olmadim. Juda ham qiyin ekan. Sizga katta rahmat. Bu soat turmush o'rtog'imdan o'g'illarga sovg'a edi. Men bu soatni o'g'limni qo'lda ko'rishni istardim. Kattakon rahmat sizga. Sizni ota-onangiz hayotmilar? Hayotlar. Siz baxtli ekansiz. Shunday deysiz-u, lekin otasi bor bo'lib turib. Otalik vazifasini bajara olmayotganlar ko'p-ku. Qanday qilib bunday otalarni, bunaqa farzandlarni baxtli deyish mumkin? Qanday qilib shunday farzandlarni baxtli deyish mumkin? Meni kechiring. Mana ko'rasiz. Siz albatta baxtli bo'lasiz. Men aytdi dersiz. Hammasi oldinda. Xafa bo'lmang. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Zilol? Ha. Esingdami bu o'yinchoqlarni bizga amakim sovg'a qilgandilar? Ha, esimda. Zo'r paytlarda. Lekin endi amakim bizning uyga kelmay qo'ydilar. Agar hozir akbarallar bo'lganda mazza qilib to'palon qilayotgan bo'lardik. Ha, hozir odam o'ynagisi ham kelmaydi. To'g'ri. Thank you.
Bolalar şerbat ilanchi bo'ldinglarmi? Ha, hoja. Bora qolinglar. Kech bo'lib qoldi. Xayrli tun. Xayrli tun, hoja. Bora qol. Assalomu alaykum. O'rmanglar. Xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Mana bu yerda yangi ko'ylaklarimiz. Bu yerda shimlar. Ko'ringlar, mana bemalol. Yangi mollarimiz kelgan. Qara, mana bu chiroyli ekan. Kechirasiz. Aka esingizdami? Endi tanilganingizda otangiz bilan kelgandingiz. Yaxshimi-la? Ha, eslagandek bo'lyapman. Yaqinda otamdan ajralib qoldik. Uzr aka, bandalik. Agar oshuroq aytsam kim jonim jahon o'rtar nananay nay agar oshuroq aytsam kim jonim jahon o'rtar nananay nay keldingmi qizim keldim Ha, ona qizim, nima gaping bor menda? Mendan xafa emasmisiz? Voy, nimaga xafa bo'laman? Otasi ham qizdan xafa bo'ladimi? Nimaga xafa bo'laman? O'zim bilmagan holda ko'nglingizni qattiq og'ritib qo'ydim, kechiring. Hali xafa bo'ldi deb o'ylayapsizmi? Hay, erkatoy qizim. Nega xafa bo'laman sendan, qizim? Hayot o'zi shunaqa. Ba'zi bir joyda balki o'zimda ham ayib o'tgandir. Bilasanmi qizim? O'sha kundan keyin o'sha gaplaring ta'sir qildi. Umuman tashadim ichish. Ishonaman dedijon. O'sha kuni onam deb gapirding. O'zi hayotda sendan boshqa kimim bor? Sen uchun yashayuraman qizim. Ona qizim, baxtingni ko'ray deb yashayuraman. Ay erkatoy, bir pasta katta qiz bo'lib qolganingni qara. Men bilan gaplashib Rasa uyatga qo'yding qizim. Umuman ichmayman. Kechiring dedijon. Abba. Shunga ham kechirim so'raysizmi qizim? Mayli, mayli, mayli. Kechirdim. Endi ochilib o'tira qoling. Bor, anitta menga suv olib kel. Bor, bor. Hozir karishkamiz qurib qoladi. Xo'p. Katta qiz bo'lib qolganini ham bilmayman. Hayot ham o'tib ketaverar ekan.
Qalaysan o'zing? Zo'r. Akbar Alini sog'indingmi? Ha. Ha? Akbar Alini nega olib kelmadingiz? Olib kelaman ertangdan. O'qishlaring qalay? Yaxshi. Yaxshimi? Ha. Qalay bo'lyapti endi? Zo'r. Buying yaxshimi? Yana nimaga kelding? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Aka. Qizim. Va alaykum assalom. Nima kelding? Aka. Siz bilan gaplashgani kerak. Gaplasha olmayman. Aka, ket. Ket ko'zimga qarama. Aka, gaplashib olaylik bir marta. Gaplasha olmayman, asabimni o'ynama. Bolalarim sog'ingan buvisini, jiyanlarimni sog'ingan men o'zim. Lekin ket. Dada. Sen aralashma o'g'lim. Ket. Ket, asabimga o'ynama. Gaplashib olaylik. Bo'lmaydi. Dada. Amakimni shunchalik ham yomon ko'rasizmi? Yo'q, bolam. Yomon ko'rmayman. Elbek. Elbek. Qayerdasan ukam? Elbek, hozir. Elbek, ukajonim. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Boy og'aynlarim bilan choyxonada o'tirgandik. Gapiring aka. Seni oxirgi o'ynagan rolingni maqtashdi. Yo'q. Yaxshi o'ynabdi deyishdi. Rahmat. To'g'risi senda ukam borligidan faxrlanib ketdim. Yaxshi ukam. Rahmat. Otam bergan, onam bergan. Ozgina men bergan ta'limni oqlayapsan. Choy ichamizmi? Yuring. Sog' bo'ling aka. Hozir. Qarab turgin. Hozir kelaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat. Yaxshi keldingmi? Ha. Uydagilar yaxshimi? Yaxshi. Nima gap? Aka, bir xizmat bilan kelgandim. Xo'sh. Ayt. Pul kerak bo'lib qoldi aka, ozgina. Senda har doim shunaqa. Olgan qarzingni 2 oyda beraman deganding. Ertaga indiniga deb SMS yozasan. Qo'ng'iroq ham olmaysan. Mana bunaqa paytda topib kelasan. Zaril edi-da aka, iltimos qaytaraman. Hammaga pul zaril. Qachon qaytarasan? Qaytaraman aka, bir haftalardan keyin. Nimaga kerak o'zi? Otamni mazalari yo'q edi. Bo'pti. Ertaga kelgan syomkada bo'laman. Rahmat. Faqat aldamagan bu safar, tushundingmi?
ertaga kelgin kutaman. Gaplashamiz. Rahmat. Boshlaymizmi? Xo'sh. Hey, men hali yozib bo'lganim yo'q. Men yozib bo'ldim. Har holda men sendan kattaman. Ber bu yoqqa kitobni. Ber. Ber. Ber, oy, qarang. Nima bo'lyapti, tushunmadim. Kitobimni olib qo'ydi. Men yozib bo'ldim. Xo'p, nima qilib yozib bo'lgan bo'lsang kutib tur. Oping ham yozib olsin. Nima maynavozchilik bu? Bitta kitobi deb urishyapsizlarmi hozir? Maktabda shunaqa tarbiya beryaptimi sizlarga? Ha? Har holda opa-uka bo'lsanglar, jigar bo'lsanglar, nima bu arzimagan narsani deb urishinglar? Sen axir qiz bolasan-ku, birpas jim o'tirsang bo'lmaydimi? Har holda opa-uka bo'lsanglar, sendan katta bo'lsa, shunaqa ham urishasizlarmi? Nima qipti dadam bilan amakim ham shuni qurishyapti-ku? Akajon, bu gullarga ham qarab qo'ying. Qo'y shu yerga. Akajon, bu gul ham butab ketibdi. A, butab ketibdimi? Hmm. Hozir to'g'rilaymiz-da. Bu gul kimga sovg'a qilinganini bilasizmi? Kimga esimda yo'q. Elbek akamga. Nima qipti, turaversin, bu deymiz. Akajon, kelinoyim bilan jiyanlarim rosa ham sog'inib ketdim. Nima qilay sog'ingan bo'lsang? Ularni kechiraylik. Ularni kechirishni iloji yo'q. Sen umuman aralashma. Tushundingmi? Xo'p. Bor ishingni qil. Ye, qarang, amakim-ku. Voy, rostdan amakim. Yuring, boramiz. Yo, bormaymiz, dadam xafa bo'ladilar. Ha, to'g'ri, dadam xafa bo'ladilar. Yuring, unda uyga ketdik. Mayli, ketdik. Otaning ahvollari yaxshimi? Yaxshi emas aka. Dadam ahvollari juda og'ir. Faqat topgan pullarim dori-darmonga ketyapti. Bo'pti. Mana bu pulni olginda. Rahmat aka. Otangga kerakli hamma dorilarni olib bergin, xo'pmi? Bu qarzlarimni hammasini sizga qaytaraman. Ikkalasini bitta qilib. Qaytarishing shart emas. 2-3 yildan beri oldingizda yuraman. Sizga so'z beraman. Albatta, albatta ikkalasini bitta qilib qaytaraman. Yaxshi. Faqat buni qaytarishing shart emas, xo'pmi? Otang yaxshi bo'lib ketsalar bo'ldi. Rahmat aka. Faqat aldamagan boshqa, xo'pmi? Xo'p. Yana kerak bo'lsa, aytasan, bo'pti.
Çay iching. Ovqat tayyor bo'lgandi. Suzib kelaymi? Ravshan aka. Dadasi? Dadasi? Ovqat suzib kelaymi? Yo'q, ishta ham yo'q. Choy ichamiz. Qachongacha bunaqa yashamoqchisiz? Ichingizni yeb adoyi tomon bo'lyapsiz-ku. Ko'rmaydi, bilmaydi deb o'ylayapsizmi? Hammasi joyida. Qanaqa qiynalayotganingizni ko'ryapman, Ravshan aka. Axir bitta jigaringiz-ku dadasi. Yoshlik qildi. Xato qilib qo'ydi, o'ylamasdan gapirdi. Yoshlik qildi? 30 ga kirdi. 30 yosh yoshmi? Nigora, o'ylab gapiryapsanmi? 30 ga kirgan bola shu gapni gapiradimi? Tag'in o'z otasiga ya. Yoshligi qoptimi buni? Yosh deysan. Yoningizga qancha kechirim so'rab kelyapti ukiz. Yalinyapti. Yolvoryapti. Ko'ksidan itarganingiz itargan. Bir marta bo'lsa ham eshitib ko'ring shuni. Ichidagini eshitib ko'ring dadasi. Axir siz akasisiz-ku. Sen aralashma. Kechir. Sen aralashma. Nigora, aralashma. Hammasi yaxshi. Yaxshi. Uni kechirib bo'lmaydi. Kechiradigan ish qilmadi. Qo'y. Meni qiynama. Farzandlarimiz nimani o'rganishadi sizlardan dadasi? Qolaversa. Sizga bir gap aytmoqchi edim. Nima deysan? Kuni kecha o'qigandim shu narsani. Agar bu dunyoda farzandlar bir-biriga aras qilib, gina saqlab, yuz ko'rmas bo'lib yashirsa, ota-onasi o'tib ketgan bo'lsa, nariga dunyoda savol javobi og'ir bo'lar ekan ota-onasini. Bunga esa faqat farzandlar sababchi bo'lar ekan. Bu dunyoda qilayotgan ishlari sabab bo'lar ekan. Eshityapsizmi? Otamni. U dunyoda ham qiynayapmiz ekanda. Kechirmaymiz deganingiz bilan. Dada jonimiz koshkiydi qaytib kelsalar. O'tgan ish o'tib ketdi-ku axir. Bu xudoyimmi ishku? Kechira olmayapman-da. Kechira olmayapman, kechira olmayapman. Bu sen o'ylaganchalik oson ish emas. Dadam uni qanchalik yaxshi ko'rardilar. Esimda hech chiqmaydi. Bir kuni yangi tufli olib keldilar. Meni oyog'imda u birinchi sinfda o'qirdi. Men kattaroq sinfda. Meni oyog'imdagi tuflidan tagidan suv o'tardi. Otam. Otam. Sen kattasan-ku o'g'lim. U ken kishini qijolat bo'lishini ko'rsang otamni. U ken kishin. Pulimiz shunga yetdi. Sen kattasan-ku, sen chi deysan o'g'lim. Deb
yangi tufli olib berishdi. Lekin boshqa tuflisi ham bor edi. Meni otamni unga bergan mehr esimga tushadi. Shunchalik mehr berib, shunchalik yaxshi ko'rib topgan gapi. Kechirib bo'ladimi buni? Unga dadam shamol tik qizmasdi. Qanotida ob yurardi. U nima? Nima qildi? Siz yaxshi ko'ramiz. Mayli. Bolalarga ovqat suzib bera qoling. Elbek, Elbek. Sizlar kinoga borasizlarmi? Ha, biz boramiz. Biz ham boramiz. Voy, qalaysan, Zilola? Yaxshi, o'zingizlarchi? Yaxshi, rahmat. Akbar ali uydami? Yo'q, endi Akbar ali bizning uyda yashamaydi. Endi o'ynamaymizmi Akbar ali bilan? Yo'q, o'ynamaysizlar. Ha, aytgancha, amaking sizlar bilan yashamayapti-a? Amakini premyerasi bo'layotgan ekan. Biz oilaviy hammamiz premyeraga bormoqchi edik. Sizlar ham borasizlarmi? Ha, albatta boramiz. Nega amakimning kinolariga bormas ekanmiz? Hali ko'rasiz, bular premyeraga borishmaydi. Shuni ayt. Mayli, ketdik. Bu so'zlarda xatolik ko'p ekan. Tushunarli. Sen shularni ko'rib chiq. Ertaga hammalaringiz soat 9 da kelinglar. Formalaringiz esingizdan chiqmasin. Xo'p. Hech kim kechikmasin. Ertaga soat 9 da syomka. Kiyimlaringiz esdan chiqmasin. Xo'p. Jurnalli. Sen umuman kameraga qaramagin, Oybek. Xo'p. Xormilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizlarmi? Ishlar qalay ketyapti? Yaxshi. O'rganyapsanmi? Ha, o'rganyapman. Bular yordam berishyapti. Bu bolaga yordam beringlar. Xo'p. Agar yaxshi o'rgansa, keyin kinolarimizga qo'shamiz. Xo'p? Xo'p bo'ladi. Mayli, men shu yerdaman. Sizlar qalaysizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ha, rahmat. Mana bu joyga o'zgartirish kiritish kerak. Farruh, bor dadamdan so'ra, balkim rozi bo'larlar. Xo'p, unda men hozir o'zim so'rab ko'raman. Ishonyapman. Lekin shuncha pul nima? Mendan arazlayapsanmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, xayr. Dada, dada. Mashinaga. Nimaga bog'lim? Kinoga boraylik. Qanaqa kino? O'zim yetib olaman. Amakimning kinosiga. O'g'lim. Kecha aytganman, hech qanaqa kino-pino yo'q. Gap tamom, assalom. Dada, boraylik. Hech qayqa bormaymiz, tushundingmi? Undan ko'ra darsingni qil. Mana kino. Bora qolaylik. Ana kino agar ko'rsang. Mana. Ularni xatosini to'g'rilashimiz kerak. Bola borasiz. Aha, chiziqdan chiqmaymiz. Ana. Yaxshi. To'g'ri yozamiz. Ya'ni bu mavjud bo'lmagan hayvon deb nomlanadi. Bu bo'ladi. Elbekka taklifnomalar tayyor bo'lib qoldimi? Chizilgan ijod. Ha, bugun tayyor bo'lsa kerak, xudo xohlasa. Premyeraga ham ozgina vaqt qoldi. Nega jimsiz? Ha, tayyor bo'lib qoldi. Xudo xohlasa, olib kelib berishadi bugun. Senga ham beraman, yaqinlaringga berasan, xudo xohlasa. Xo'p. Ha, yaxshi. Endi bu harfni yoz. Haliki dadasi, akizli ham premyeraga kelisharmikan? Menimcha kelishmasa kerak.
Oye. Labi kızım. Biz ama makimde kinoları ki para elik. Kızım. Deden ki cinmadı gelerine uzun içtin ki. Ham ortaklarım, hoş neler. Ama kimde kinoları ki para etken iken biz ham para elik. Dedemle sorayım. Mayli, hafa buma. Bugün dedemle yana bir marta gelişip koruman. Kondiraman, hop. Hop, bu mesela min gülleri ki sor. Çöpe kal. Oyjon, joyni tayyorlab qo'ydim. Kech bo'lib qoldi. Dam olsangiz bo'lardi. Hozir qizim. Hozir. Siz ham qiynalib ketdingiz. Elbek akamlarni kechira qolaylik. Oyjon. Xo'p, bolam. Netay do'stlar. Bu kun topolmadim men. Yuragimga yaqin odamni izlab. Qalbimga g'am qayg'u ingani sayin ilojsiz bo'zlarman otamni izlab. Odam yo'q silashga yetim boshimni qismat sinamoqda yo bardoshimni yig'ladim tutolmay ko'zda yoshimni kimga deya rozlarman otamni izlab. Kerakda topilmas bir do'stning mardi, birovga maloldir birovning dardi, qat-qat bo'lib yotsa ko'ngilning gardi. Bag'rimni tig'larman, otamni izlab. Yashirmoqdan ne naf, dilda qayg'umni, ochmoqqa ahd qildim pinhon tuyg'umni, yaqinlarim ko'rmas. Labda kulgimni o'ksinib izlarman otamni izlab. Ahadning eshigin so'roqlasa ham nogahon ko'rsangiz ko'zlarimda nam do'stlarim bir zumga bo'lingiz hamdam qalbimni dog'larman otamni izlab. Netay do'stlar. Bu kun topolmadim men. Yuragimga yaqin odamni izlab. Qalbimga g'am qayg'u ingani sayin. Ilojsiz bo'zlarman. Otamni izlab. Thank you.
Oğlum. Ha, oyijon. Hayır, sırf kapsan. Oye. Keçe yaman tuş gördüm. Hoş. Tüşümge. Rahmet. Rahmetli otam kırdılar. Menge karam. Oğlum. Boldu deyindi. Boldu deyindi bolam. Dip. Xafa bo'lgandek bo'ldilar. Bir xayolim. Elbekka juda ko'p qattiq gapirdim. Balkim shuning uchun otam tushimga kirdilar degan fikrga keldim. Ha, oyi. To'g'ri aytyapsan. Qaysi ona bolasini bir-biridan ajratadi. Nabiralarim ko'z oldimdan ketmayapti. Buyuk Alloh. Buyuk kechirguvchidir. Biz kimmiz axir? Bandamiz-ku axir. Alloh taolo kechirguvchilar bilan birga ekan. Nahotki bitta ukamni kechira olmasam. Oyjon. Kechiraylik Elbekni. Mayli. Otamni ruhi shod bo'lsin. Oyjon, kulganingizni qarang. Anchadan beri kulganingizni ko'rmadim. Agar ukam bu uyga qaytsa, yana birga yashasak. Agar siz tabassum qilib, kulib yursangiz, men baxtli bo'laman. Meni kechiring. Kechirdim bolam, kechirdim. Bo'lmasa ukamga qo'ng'iroq qilay. Men bo'lmasam, biror bir tansiq ovqat qilaman. Kelinni yonimga olib. Birga bo'lamiz. Xo'p. Alo, assalomu alaykum aka. Aka. Yaxshimisan, ukajon? Yaxshi. Aka. O'zingizmisiz? Ha, manman. Manman. Bugun uyga kel. Jiyaning seni sog'indi. Men ham sog'indim. Kel, uka. Xo'p, hozir boraman. Seni juda sog'indim. Kevka. Oldingida yashaylik. Yig'lavordi. Yig'lavordi. Rahmat oğlum. Rahmat. Bo'lmasam o'qitdim deya.
Oğlum başka çadı. Yaxshi misan? Ola qol bu senga. Qani olinglar. Oy asal qizim. O'zim o'rgilaysizlar-da. Dada jonisi. Dada. Ha? Amakimning premyerasiga boramizmi? Boramizmi, akajon? Ha, rostdan ham boramizmi? Qanaqa premyera? Dadasi.